Qazonning qadrli vatandoshlar, sizlar bilan Marrahmon Rustam va bugungi bizning mehmonimiz Muhsin Husomiddinov. Assalomu alaykum, agar yaxshimisiz, sog'lomsiz, yaxshimisiz. Osiyo o'yinlarida oltin medal sohibi bo'ldingiz. Sizni o'z haqingizda o'zgina gapirib bersangiz, kimsiz, qayerdansiz, qanday sportga qiziqish boshlangan? Surxondaryo qayerdansiz? Sariosiyo tuman. Sariosiyodan. Sariosiyo tuman bir chekka qishlog'idan. Tepakchinov degan qishlog'dan. Kurashka birinchi bizda bilasiz to'ylarda kurash bo'ladi. An'anaga aylangan. To'ylarda kurashib qiziqib 2000-yil Sariosiyo tumandagi maxsus sport maktabi internatiga o'qishga kirgan. 3-chi maktabda. O'shani yo'qmi? Ha, Kretdagi oldida sport shkolasi. 2000-yil o'qishga kirganman, 5 yil. 2007-yilgacha shu sport maktabida o'qiganmiz. Undan keyin Toshkentga borib, shu mashg'ulot bilan davom etdim. Mana hozir bilasizmi, ko'p sportmenlar o'zini orzusiga yetolmay, yarim yo'lda sportni tashlab, biznesga o'tib ketishadi yoki boshqa ishlar bilan shug'ullanib ketishadi. Buning sababi nima bo'ladi? Endi bunga haqli sabab bo'lishi mumkin, endi moliyaviy jihatdan qiynalib boshqa ishlar qilishga majbur bo'ladi. Kimdir yarim yo'lga borib chidamay tashlab ketadi, kimdir bir chempion bo'lib yulduzlik kasalliga uchradi, keyinchalik yutqazib tashlab chiqib ketadi. Endi bunga ko'proq shu mana masalan har bitta sportsmenda deydi sponsor bo'lishi kerak, shu sponsor shu sportsmenni qo'llab quvvatlash, endi boshqa har bir tarafdanda mana masalan yeb ichishdan, chunki sportsmenlar boshqacha pitaniya qiladi. Shu yeb ichish, mana shunaqa sizda ham shunaqalar bo'lganmi masalan? Sponsorlar o'zimni olib gapiradigan bo'lsam, sponsor bo'lmagan. Sponsor bo'lmagan, shu o'zimni o'ylandagi qarashgan yo'ldan berishib. Xususan keyinchalik biz mana to'ylarda bo'lsangiz, bizda to'ylarda yaxshi bo'ladi-ku. Ko'ks qo'yadi, oldi. Shu to'ylarda kurashib, o'zimni yutib, o'zimizni o'zimiz sponsorga yana kelib to'ylarga kurashib, yana ketib sunaqib o'zimizni o'zi ko'targansiz. Ha, do'stlar, bu juda ham muhim, chunki har bir sportsmen o'zini o'ziga qo'ygan maqsadini kimdir unutaveradi, kimdir shu maqsadga qarab harakat qilib yetib boradi. Endi sizni eng katta maqsadingiz qanaqa? Nima o'zi? Milliy kurash. Yoshligimdan milliy kurash sport turi bilan shug'ullanganman. Keyinchalik mana oxirgi 5 yil, 6 yil ichida men dzyudo kurash bilan ham shug'ullanib kelaman. Toshkentda asosiy hozirgi mashg'ulotlarimni dzyudoda olib boramiz. O'tgan yili dzyudodan undan oldin ham dzyudo bo'yicha O'zbekiston chempionati yutganman. 2017-yil chempion bo'ldim. Oldingi yillar ham shu kuchli 3 daqiqa kirib yurganman. Ikkalasini birdaniga olib boryapman hozir. Ham milliy kurashda, ham dzyudoda. Endi mana milliy kurashda 2 karra jahon chempionati yutganman. Ketma-ket 2 karra jahon chempioni bo'ldim. 2013 birinchi marta bronza olganman. Istanbulda 2015 Eronda chempion bo'ldim. 2017 chempion bo'ldim. Yopug'in shahrida o'tkazilgan o'tgan yil Ashxobodda Osiyo o'yinlarida ham chempion bo'ldim. Mana bugun Jakartada bo'lib o'tdi. O'zbekistonda bizning milliy sportimiz birinchi marta kiritildi. Ha, birinchi marta kiritildi. Birinchi marta kiritildi. Osiyo o'yinlariga. Osiyo o'yinlariga. Bu Osiyo endi kichik olimpiada hisoblanadi. To'g'ri, Osiyo olimpiadasi hisoblanadi. Endi milliy kurashimiz olimpiada o'yinlariga kiritilmadi. Endi shu kelajakdagi maqsad dzyudo kurashdan ham kurashib, agar Xudo xohlasa taqdir qilgan bo'lsa, olimpiadaga borish. Chunki bizning milliy kurashimiz olimpiadaga kiritildi. Endi dzyudodan ham harakat qilamiz. Agar reyting ochqalarini yetsa, 2025 balki Tokioga borish nasib qiladi. Xudo xohlasa shukrlar kutib qolamiz. Yana sizga bir savolim, har bir sportchini hayotida muhim rol o'ynaydigan inson bu treneri. Sizda trenerlar ko'p bo'lganmi yoki bitta trener bo'lganmi? Trenerlar juda ko'p bo'lgan. Ko'p bo'lgan. Birinchi trener mana shu sport maktabida Sariosiyo tumanida men tug'ilganimdan keyin birinchi ustozim 7 yil ustoz bo'lgan. 2007-yilgacha undan keyin Toshkentga borib juda ko'p trenerlar qo'l ostida trenovka qildim. Kimdadir bir yil, kimdadir 2 yil shunaqa har xil zallarda. Hozir endi shu markaziy harbiy sport klubi MKSK deyman.
biz şu zaman 5 yıldan beri mikrofon kullanıyoruz. O zaman ahir bir treninden 5 yıldan beri treniyoruz. O zaman. Onun için çok treni var. Bugün sizge yordam bergen, köpçülükten? Hatta her bir trenerin özünü üslubu, yönelişi. Yani siz hozir qanday maslahat berib olasiz? Masalan, necha yoshdan sport bilan shug'ullanish kerak? Va bu sportga kirib kelgandan keyin qanaqa oldiga maqsadlar qo'yish kerak sportchi? Shu erishish uchun nimalar qilish kerak? Mana oddiy odam hozir sizni ko'rib motivatsiya olyaptida, sizga o'xshagan sportchi bo'lmoqchi. Oddiy maslahat bersa. Endi avvalambor unga jelani dedik, xohish bo'lish kerak o'sha sport turiga. Masalan, ko'pchilik odamlar bilamiz. O'g'lini xohishi yo'q, lekin majburlab boshqa sport turiga, xohishi boshqa turiga, boshqa sport turiga olib borib bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Lekin asosiysi xohish bo'lishi kerak. Xohish bo'lishi kerak, shuning ishonishi kerak. Shu ota-ona ham hamma ishonishi kerak. Masalan, biz yoshligimizda ham to'ylarda kurash bo'lardik, musobaqalar bo'lib yutqazib kelardik. Men daji jahon chempionatini 2 marta ketma-ket yutaman deb ayolga kelmaganda, birozsa biz orzu qilganmiz jahon chempionati qanday biz ham bor kurashsak, chempion bo'lishni emas, keyinchalik masalan o'zgartirib qo'yish, borish, borish, boshida borish bilan qanday mana borib qolib kurashsin degan maqsad bo'ldi. Keyinchalik uni bo'lish bu boshqa maqsadlar paydo bo'ldi, shu maqsadlarga qarab intilyapman. O uydakilerin hem işonması gerekti. Mesela uydakilerimizle aytardık. Çempiyon bulasın. Çempiyon bulasın. Ben dörtlü ortamda aytardı. Bu bari bir işlerse bulmayın dedi. Bunun hakkı değişmiyor. Yani değiş gerek yok. Değiş gerek yok. Bitmiş gerek, harekat etmiş gerek, işonmuş gerek. Yaşı niye diyarım bu olacağın gelip koşlar. Hama narsa niyeti harap olurdu. Niyat qilib ertalab uydan chiqasiz, bu ishlarni bitiradi, falon joyga boradi deb o'zingizga avval maqsad qo'yasiz, keyin uydan chiqib ishlar qilasiz. Xuddi shunga o'xshash narsa. Tushunarli. Hozirgi kunda qayerda Toshkentda trenovka ko'proq? Asosiy ish Toshkentda, mana ketma-ket 5 yillardan beri O'zbekiston chempionatini yutib kelyapman, birinchi bo'lib. Asosiy ish Toshkentda, Toshkentda ko'pincha zborlar, o'quv yig'in mashg'ulotlarida, boshqa bir o'zimiz zalimiz. Meni Surxondaryo bilan? Yo'q. Toshkent, Toshkentda. Surxondaryoga turmaymiz. Yo'q, hozir trenovka qilmaymiz. Endi ishga kirishdik. Ha, chaqirdik. Ha, lekin trenovka bizda biz og'ir vaqtda hozir sabrlik. Sarosunda yo'q, topish qiyin. Toshkentda endi bizlarga sharoitlar bor. Endi saviya, masalan, Surxondaryo kurashi bilan chet el kurashi saviyasi qanaqa hozir? Kurash hamma joyda o'ynaydi. Masalan, judo kurash. Bizning milliy kurashimiz bilan farqli bir xil, lekin agar tarixni olib qaraydigan bo'lsak, bizning milliy sport turimiz 2000-3000 yil tarixga ega mana shu milliy kurashimiz. Chunki shu haqida o'zingiz gapirib bersangiz, bilganingizda. Bizlarda mana shu milliy kurashimiz 2000-3000 yil tarixga ega masalan, judo kurashdan boshlab tarixni qarasangiz, juda chuqur. Oldindan bizga bo'lgan masalan, shu to'ylarda, xonliklar davrida, Amrulxon davrida ham shu paytda kurashlar bo'lib o'tgan. Shu hozirgi bizda to'y kurashlarimiz, sayil kurash, Navro'zlar bilan bo'ladi. Faqat endi bizda kurashimiz kechroq rivojlantirishga harakat qilishgan. 98-yil boshlashgan, 99-yil birinchi jahon chempionati o'tkazilgan, mana qisqa 20 yil ichida juda tez rivojlandi. Osiyo o'yinlariga kiritildi. Yana Olimpiada o'yinlariga. Endi xudo xohlasa kelajakda Olimpiada o'yinlariga kiritilish kerak. Endi bu rejada bor. Hozircha mana shu Osiyo o'yinlariga 20 yil ichida kirishi juda tez. Hatto sport juda tez vaqt ichida kiritilmadi. Sizga yana bir savolim, mana siz hozir oddiy qilib aytganda barba yo'nalish. Lekin mana hozir MMA yo'nalishlari chiqib ketdi-ku. Xo'p, yaqinda mana Habib bilan Konor urushga asosan parterda urdi. Shunga qanday qaraysiz? Masalan, MMA O'zbekistonda rivojlanadimi, yo'qmi? Shuni bir ikki og'iz bir to'xtalib o'tsangiz. Aslida deyapman, lekin agar rivojlansa, bizda juda ko'p kuchli sport bor, juda ko'p. Endi MMA'ga asosan shu barcha bo'lishi kerak, barbo bo'lishi kerak. Bazar, barbo, barbo, bazar. Parterda bo'lsa, ishlash uchun juda kurashni yaxshi chiqarasan, kurash. Bizda agar ochilsa bu narsa
bizde juda ko'p, hozir ham ko'p sportchilar. Lekin boshqa davlat, boshqa nimadan chiqib ketyapti? Boshqa klublardan chiqishyapti chet ellarga. Nimaga shu yo'q? Nima deb o'ylaysiz? Ronaldo bo'lsa. Endi masalan, hozir o'ylaysiz bormi? Yo'q. Turmush hali kelin bo'lmadi yo'q. Yo'q, hali bo'lmadi. Yoshingiz nechida? 29. Teng do'sh ekanmiz, qarang. Tushunarli. Endi sport oila xalaqit berishi mumkinmi yo'q? Yo'q, buni bermaydi. Xalaqit bermaydi. Chunki sportlar har doim chet elga borish, mashg'ulot turnirlar bo'ladi. Xalaqit bermaydi. Bermaydi. Endi Surxondaryoda kuchli bolalar juda ko'p, mana. Kurashdagi bu bolalar qanday chiqsa bo'ladi? Masalan, juda ko'p aytadi bolalardan eshitganmanda sportchilar. Aytishadi, iloji yo'q deydi chiqishda. Pul bilan deydi kimlardir, yoki tanish bilish bo'lish kerak deydi. Shu gaplarga qanday qaraysiz? Tanish bilish bu narsa kimlardir shunday deb o'ylaydi. Mana shunda juda ko'p kishi o'ylaydi. Shuning uchun savol berishdi. Mana bir vaqt to'ylarda ko'rishdim. Chiqib olmagan. Bizni ko'pchiligimiz to'ylarda yaxshi kurashadi-yu, asosiy musobaqaga tushmaydi. Masalan, O'zbekiston chempionati bo'ladi, birinchi viloyat chempionati bo'ladi. Uni o'tgandan keyin respublika chempionati. Agar respublika chempionati 3-3 ta kirsa, zborlarga, mashg'ulotlarga chaqiradi, albatta chekaga musobaqaga chiqib olishadi. Kuchli bo'lsa kerak. Bosqichma-bosqich o'tishga tushish kerak, birinchi endi bizda asosiy O'zbekiston chempionati. Bir yilda bir marta bo'lib o'tadi. Shuning uchun kerak. Uni qayerdan mana masalan shu chempionat bo'lishini qayerdan bilishadi odamlar? Masalan, birinchi tuman, har bir tumanda hozir butun O'zbekiston bo'yicha har bir tumanda mana shu kurash federatsiyalari bor. Bor, ishlaydi. Shu federatsiyalarni filiallari bor, kichkina bo'lsa ham bor. Tumandagi viloyat qolib chiqadi. Ularga masalan, tumanni yutsa, viloyat qolib chiqadi. Buni ularga aytishadi, masalan, Farg'ona oblast chempionat bo'lib o'tadi, keyin respublika chiqish uchun mana bo'lsa saralash bo'lib o'tadi. Birinchi oblastdan o'tgandan keyin respublikaga chiqadi, respublikaga yutgandan keyin uyoqda pul tanish bilish qanaqa rol o'ynaydi. Agar bola rostdan ham kuchli bo'lsa, o'sha chiqib musobaqada yutsa chiqib ketadi. Faqat kuch bilan, faqat kuch bilan o'ziga ishonch, kuch, harakat. Yana bizga shuncha paytdan beri marta sponsor ham bo'lmagan, tanish bilish ham bo'lmagan, pul ham bo'lmagan, mehnat qilib respublikani yutib chetga chiqadi. Tushunarli. Yana bir ko'p sportchilar aytishadi, 1% talant deydi, 99% mehnat. Shu gapni qo'shib qo'shlasizmi? Qo'shlasiz. Narsa mehnat. Faqat mehnat. Mehnat. Yana bir qiziqtiradigan mani savol, pitaniya. Nimalar yeysiz? Nimalar mumkin? Nimalar mumkin emas sportchiga? Yo siz hamma narsani qadrlay deysizmi? Mana shular haqida o'zim to'xtaldim. Sportchiga kuchli ovqat kerak albatta. Kuchli ovqat kerak. Mana bu sportda endi man og'ir vaznda kurashib kelganman. Oldindan yoshligimdan faqat biz vezganet qilmaganmiz. Biz tushunmaganmiz. Vezgan yo'q. Endi yoshligimdan 90 kg kurashgan paytlar 3-4 marta bo'lgan. 5 kg 6 kg tushirganimiz kerak bo'lgan. Keyinchalik mana oxirgi 6-7 yil ichida mana vezni tushirmaganman. Nima biz yeymiz? Biz yeymiz endi aralashtirib. Yengil vesda kurashadigan sportchilar bor. Bular vesni o'z vaznini ushlab turishi kerak. Har bir sportchidan 4-5 kg vesni tashlaydi. Shu tarozidan o'tish uchun ular hamma narsani yo'qlaydi. Tushunarli. Osiyo o'yinlarida birinchi o'rinni egalladi. Birinchi o'rinni olgan paytingiz mana gonorar deydi, ustida. Qancha pul qo'shib berildi? $15,000 Şunu verişti ya. $15,000 sobakadan oldun. Davlat tamamına $15,000 $3,000 Olimpiyatı fakat $1,000 oldu. Oldu fakat oldu. Olimpiyatı O'zbekistonni milliy kurash assotsiatsiyasi davlat, ha, davlat tarafidan yana $5,000 juda yaxshi. Hozir o'qim yuberdi. Super.
bilan bemalol o'g'il bola o'zining hayotini o'nglab olsa bo'ladi. Sport bilan. Shu narsalar qanday yengasiz mana shu gaplarni
Şimdi şunların kapı not olmuyor, spor maçlarına kapı. He, şu ne olur buralarda kapı sizge motivasyon veriyor? Şunlar ait artık o zaman Avrupa'da kuraşçı, Vatimekan'a kuraşçı çıkmaydı. Bu not olunlar. Şunlar ait artık kapı, onu da bu Avrupa'dan giyiyor. Bu not olunlar. Kızıkış bulsa, tamam bulsa, hemen bulur şimdi. Bunların üzü de bulsa, içtimai karar. Ait çıkan sen Avrupa'nın kaçı kuraşçı buluyordu. Olgun bu sende. Şu kablanı ait çıkan. O zaman şu kablanı yesinler. Şunçayı götürüp orada. Hozir ki bana sizi görüp durgan yoş, belki sporçular, belki kimdir bu sporta taşap etmokçu bulganlar gibi bir yüzlü maslahat sizi verirseniz. Hozir bir yerde binler bir ortamız. Tam şakalı şey yaptı. Kimlerdir yarın yüzyılda ki toplam koyan. Ben de toplam işe gerek. O da bir sabır işe gerek. Üçlü bir orada bulan. Şunu işe gerek. O da bir maksat koyup. Qiyin momentlarda aytsa mana shu qiyin momentlarda masalan yetishmasligida yoki bir bo'ladi shuna oilaviy muammolar shunaqa qanday yengib o'tish kerak. Endi u hammada bo'ladi. Hammada bo'ladi. Yetishmaslik oilaviy. Endi yengish kerak o'shani yengan odam kuchli odam bo'lib o'shani yengan odam kuchli odam. O'shani yengib bo'lmasa plan ham chiqqandan keyin kesilar edi do'stlar juda ham yaxshi. Javob bo'ldi savol berdi. Yengi, çünkü onlar yengi olmasa, bu sobaya gelip çıksa, yarınca boru çarçak koyduğundan gibi üç kazışken bozuldu. Haa, taşaya değil mi? Lekin yengi olurken bu sobaya maksatlı, çarçak koyduğundan, lekin üç kazışken bozuldu. Hatta bu sobaya kadar bozuldu, bütün Uzbekistan tamoşa kadar bunlarsa. Bayrak kurtarış gerek, bütün Uzbekistan. Şimdi bu şapa ettim, masumlarına kuracaktım. Qazıp durgan özüm bronjoy tram bolsa ham bronjoy og'irib turgan özüm shuni bildirmay raqibni yengib. Sizga yana bir muhim savolim mana Osiyo chempionatida chempion bo'ldingiz. Birinchi o'ringizni oldingiz. Shu payt sizga mana shu medalni kiydirgan paytingizda ichingizdan nima lol etgan? Mana shu his tuyg'uni tushuntirib bera olasizmi? Buni tarbiya bo'lmaydi. Til bilan lekin bu shuni bilaman deb masalan dunyoda rohatlar bo'lgan kayf. Har xil narsada rohatlanaman. Mana shu Afg'onistonda o'sha ustida turib o'sha medal. Yana birinchilikda turib, birinchilikda turib medal olasiz. Bayroq ko'tarib, madhiya yangradim. Paytdagi kecha bu narsani aytib bo'lmaydi. Hech narsa bilan boshlamadim. Almashtirib olmoqqa rohat yo'q. Dunyoda yana o'zini yana bir marta his qilish uchun ham mana xohlaydi sportni yana chek. Ya'ni o'sha narsani his qilish uchun 5 minut turadi shu ustida. Butun mehnat faris ham lazim. Charchoq ham chiqib ketadi. Juda boshqacha chiqadi. Badan yo'q. Hamma gap nasib. Do'stlar, o'zingizlar eshitdinglar, mana shunaqani hamma o'ylaymanki shu bir o'zimizda Surxondaryolik chempionni ichidagi hamma savolimni berdim, hamma javobni oldim. O'ylaymanki sizlarga ham qanaqadir bir foydali intervyu bo'ldi degan umiddaman. Birlikda do'stlar, Surxondaryodan hali yana chempionlar chiqadi va Surxondaryo nomini xudosi butun dunyoga tanitadi. Nafaqat Surxondaryo, O'zbekiston, O'zbek Surxondaryoni respublika deb boshqa dunyoga. Sizga rahmat. Sog' bo'ling. Faqatlar tilaymiz. Görüşmek üzere. Hayır, normal.